Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Mana futbolchilarimiz bilan hozir rahbariyat ham alohida gaplashdik. Bulardagi hozirgi holatni, tushkunlik holatidan chiqishdi, chunki biz hammamiz bitta jamoamiz. Baribir, Xudo xohlasa, keyingi o'yinlarda birga yutishimiz kerak, eski narsani unutish kerak. Yani rahbarni gapini ham yetkazdim. Ular hamma narsani to'g'ri tushundi. Ular ham Andijon uchun jonini beradi. Sizlarni oldinglarda biz hammamiz endi baribir aybdormiz, xato qildik, boshqa qildik, lekin Xudo xohlasa, bular mana va'da beryapti, keyingi o'yinlarda ham jonini berib chiqadi hammasi. Jonini berib o'yinga, maydonga chiqib g'alaba qozonadi. Akalar, assalomu alaykum hammaga. Keyin Nodir aka, sizga. Haqiqatdan mana hamma bolalar harakat qilishyapti-da. Unaqa yo'q. Chiqib просто 2 kun turib yo 5 minut yugurib ketaman, unaqa narsa yo'q вообще niyat hech. Hamma mana men uchun, mana nimaga stadionga chiqaman? Bolalar o'syapti. Ular futbolni qaraydi har kuni. Ular uchun o'ynayman-da bir, to'g'risi. Endi hozir Andijonga keldim. 3 million bu bor odam. Ularga endi ular ko'radi har o'yinda. Harakat qilamanda o'ynash. Jonni berib o'ynayapman har o'yinda. Bolalar ham shu hammasi. Bu yerda yo'q unaqa. Pul ishlab ketaman degan narsa, u вообще xayolda yo'q hech kimda. Har o'yinda jonni berib chiqishyapti. Endi futbol shunaqa narsa, o'zingiz bilasiz. Har kuni 40 ta o'yindan 40 ta hech kim yuta olmaydi. Lekin shu jamoa bilan harakat qilamiz. Дальше birga yursak, yaxshi kunlar keladi, ishonaman o'zim. Ana sabr bilan ishonch bo'lsa, oldiga yuramiz-da. Ha, uzr endi, to'g'ri, komandadan yutolmayapmiz. Kechasi uxlamay chiqyapman, to'g'risi. Endi наоборот yutsak, odam ko'payadi. Shu xohlayapman. Bolalar, qisqasi, biz болельщик lar savolini sizlarga hamma bersa, hozir bosim bo'lib ketadi. Men shunga, men болельщик larga hammaga aytdim, bu yerda bitta men gapiraman dedim. Shundan oldin sizlardan biz qattiq iltimos qilamiz. Biz boykot e'lon qilganmizda, qaytib kirmaymiz dedik. Beshta o'yindan beri bu og'ir narsada. Mayli, uchta dedik, kichkina bolalar yutqizgan, xo'p dedik. Yana ko'rdinglar, Olmaliqqa qancha болельщик bordi, ko'rdinglar. Biz yaxshi ko'ramizda. Xo'p, Olmaliqni ham yutqizdik. Xo'p, mana trenerni ham ketkazdinglar. Trenerni болельщик lar ketkazmadi, u futbolistlar, chunki trener uchun turmadi, yutqizildi. Ayb kimda bo'ladi? Trenerda bo'ladi. Trener yutkazadi, yutsa, futbolistlar yutadi. Hech ham trenerni orqa oldiga nimaga hech kim ko'tarmagan. Shuning uchun sizlardan qattiq iltimos qilamiz. Bolalar, Neftchi o'ynaydi, Neftchi bilan. Agar biz kerak bo'lsak, kirib anaqa поддержка qilaylik, yo'qsa Neftchini derbida ulardan ham болельщик keladi, bosim bo'lib ketadi. Shuning uchun biz ham от души yutamiz, подкат da emas, kalla bilan tashlaymiz, maydonda o'lamiz deb bitta va'da beringlar. Bitta va'da, bitta ko'raylik. 27-kuni Nasafni uraylik, shu narsalar bir unutaylik, xalq bir kayf qilsin. Shular bilan har kuni уже ichmaydigan bolalar ham ichib bilan kayf qilib gunohga qolyapsizlar. Mana shular ichib yuboring, ichmaydigan bolalar ichyapti, komandani yaxshi ko'rganida diqqat bo'lyapti. Hani o'zinglar ham diqqat bo'lyapsizlar, uxlamayapsizlar. Sizlarni bir atay qilyapti yo boshqa narsa demayapmiz. Agar kim, agar noto'g'ri kim anaqa qilgan bo'lsa, Xudo ko'rib turibdi, Xudo o'zi jazosini beradi. Biz болельщик miz, shu kuni yonamizda, ertasi kuni sal yana успокоить qilamiz, keyin yana bosilishni boshlaymiz. Болельщик lar hozir, to'g'risini, qizil futbolka kiygani ham uyatib qoldi. Ko'chada yurib oldin bilan hamma sevardida, hamma. Hozir hamma gapiryapti. Bu gap bo'lishi mumkin emas bu yerda. Hozir bitta o'yinchini ko'rsatmaymiz. Hammanglar bittasizlar, bitta oilasida. Hozir bitta o'yinchini borib olib "Ba, ba, ba, ba" desa bo'lmaydi. Rahmat. Bu yerda men, masalan, "Otangga rahmat" degan so'zni eshitishni yaxshi ko'raman. "Otangga rahmat" degan gapni mana Bektemir gap bo'lishi mumkin, мужик bilan shunaqa gaplarni eshitib yursanglar, uka, men kayf qilaman. Eng yomon narsa la'nat degan narsalar. Shuning uchun болельщик lar ham, болельщик lar ham bir biri bilan urushyapti. O yoqda turib olishsa, ba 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 deydi, kel o'zing, kel mayerga gapir desa, gapirmaydi. Internetda turib olib bak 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 so'kishyapti. Onanglar qolmayapti, buyuklar qolmayapti. U yaxshi narsa emas. So'kishyapti internetda. Biz sizlar tarafinglar olyapmiz. Kel, мужик, shuni yuziga so'kin, so'kina olmaydi. Shuning uchun biz, mana shu yerda turgan bolalar sizlarni yaxshi ko'radi, bolalar. Shuning uchun Neftchini uramizmi? Uramiz. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, bolalar. Mana shu gapinglarga gap bo'lishi mumkin emas. Biz ishonamiz, bolalar. Shuni. Подкат ni kalla bilan urib yuboringlar mana. Qanaqa o'ynadi ular kichkina bolalar, 17 talik kichkina bolalar. 17 yasharlar. 9 ta o'ynasa ham, ikkita kam bo'lsa ham Allohga solib turib bosishdi, urishdimi? Sudyaga вообще qarama. Bu sudyalar ana shu o'zi ketgan bular. Ma o'yinni ham sudya, oldingilar ham sudya. Har doim sudyaga osilib, yorib yuboringlar sudyasi bilan. Yorib yuboringlar bolalar. Sizlarga ishonamiz biz. O'tgan yilgidan to'g'risini aytaman. O'tgan yilgidan kuchli состав. Yo, noto'g'rimi, Bektemir? O'tgan yilgidan kuchli bolalar. O'tgan yili bilan kuboklarni oldik. Bolalar o'zida ishonch bor deb. Bittasizlar, hammanglar bitta oilasizlar. Biz ham bittamiz, hammamiz oilamiz. Sizlar bilan hammamiz bunday bo'lamiz, yutamiz. Sizlarni yaxshi ko'rdik. Kichkina bolalarga yutkazib qo'yadigan studentlarga deb qo'yib qo'ymadik. Ha, endi bu safar hamma o'zini nimasi yuragidan kelib, bilan от души bo'ldi. Siqildi, ko'chada urush bo'lib ketdi, bir-biri bilan urushgan, oyibi bungilari qonab ketdi. Komandani yaxshi ko'rganidan bo'ldi. 3-1dan keyin bu hech kim 10 minutda hech kim tasavvur qila olmaydi nima bo'lganini. Shuning uchun bolalar Allohning aytgani bo'lar ekan. Bu yog'iga ham endi sizlarga biz ishonamiz, yaxshi ko'ramiz bolalar. Bitta chiqaraylik, legionerlar ham все один за всех, все за одного, братаны. Давай все докажем, да? Вы все андижанцы, все андижанцы. Здесь вы кушаете, здесь все, здесь все братья. Один. Давай, Ислам, ты 2 года назад ты 70 забил, да, как гол? Давай здесь тоже забей, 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 тоже. Надо тебе, Ислам, Ислам. Давай кричать будем, блин, maza qilib. Это кричалки надо, что-то петь. Давай, докажите, все уже. Bolalar, uringlar. Давай, bolalar, va'da beramiz, xudo xohlasa. Birga, birga hammamiz yutamiz Neftchini, xudo xohlasa. Sizlar ham yutasiz. Kubokda berish. Yorib yubor, uka. Sen сборный da o'ynagan bolasan, uka. Enasini uch ko'rgan, chiqarib yubor, hamma unut bo'ldi, qoldi уже. Тренировка da kulib maza qilib qilinglar. Pul ularda, поддержка bizda, maydonda yorib yuborish sizlarda. Kelishdikmi? Bo'ldi. Давайте. Bitta rasmga tushaylik. Mana biz kelishib oldik. Короче, boykot, отмен, поддержка bo'ladi, bundan keyin ham bo'ladi. Tepaga.